Jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumani sudida navbatdagi sud bo'lib o'tdi. Unda jazoni o'tayotgan 8 nafar mahkum jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Qayd etish lozim, Mirzo Ulug'bek tuman sudida karantin davrida ikkinchi marotaba sud majlisi o'tkazildi. Ular orasida 1973-yilda tug'ilgan Nodir Qurbonov ham bor. U 2014-yilda Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-bandiga asosan badanga qasddan shikast yetkazish oqibatida 8 yilga qamalgan edi. 2017-yilda esa uning jazo muddati 5 yil 3 oyga o'zgartirilib, tuzatish ishlariga jalb qilindi. U hozir qilgan ishidan qattiq pushaymon. 2013-yil jazo o'tash muassasasida 8 yilga qamoq jazosi tayinlangan edi. Axloq tuzatish ishlariga qo'yishganda jazoga o'shani hozir 3 yil o'tadim. Hukumatimizga rahmat. Mana hozir mana yana shartli ravishda ozod qilishyapti. Menga ishonch bildirishganligi uchun minnatdorchilik bildiraman. Ishonch oqlashga harakat qilaman bundan buyog'iga. Farzandlarni katta qilib to'g'ri yo'lda yurishga harakat qilamiz. Nodir Qurbonov va 7 nafar mahkum Jinoyat kodeksining 73 va 75 moddalariga ko'ra Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi probatsiya guruhi ro'yxatiga kiritilib, muddatidan oldin ozod qilindi. Bunda asosan insonparvarlik prinsipiga tayanildi. Og'ir va o'ta og'ir jinoyat sodir etgan mahkumlar ham bor. Orasida bular jazoni o'sha jinoyat ish muassasasidan chiqib kelgan mahkumlar bor. Bizdagi o'sha probatsiya guruhiga 74-moddaga asosan chiqib kelgan va bizda jazoni o'tab o'sha 73-moddaga asosan belgilangan muddati kelgan va o'ziga tegishli xulosa chiqargan mahkumlar jazodan ilgari ozod qilinmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi probatsiya bo'limi Mirzo Ulug'bek tumani probatsiya guruhining taqdimnomasini qanoatlantirilsin. Murodov Oybek Ruzimurodovich O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksining 73-moddasi 3-qismi A bandiga asosan o'talmay qolgan 1 yil 10 oy 17 kun ozodlikni cheklash jazosidan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilinsin.